Bugün biz iştirakçılarla imtihan kılamız, kursumuzda kanday bitirdi, savollar biramız. Birinci oranını olgan iştirakçıga to'lagan pulini 100% qaytar biramız. Halo, assalomu alaykum. Kim bu o'zi? İsmim Sevarak, o'quv markazidan. Menga qarang, endicha eshiting. Shuncha pul to'ladik, rezultat bo'lmayapti. Nima bu? Shuncha pulni biz isrofamiz. Nima uchun narsiz bo'yotgan ekan javobiga? Islombek, shu nomerda Telegram. Sal keyinroq anaqa gaplashsak bo'lmaydimi? Bo'ladi, qachonlarga vaqtingiz bo'ladi? Siz abituriyaga vaqtingiz bo'ladimi? Yo'q. Bitta savol bor edi. Mijozni sotuvdan nima qaytarib turadi? Kim bu? Xonadon mebel kompaniyasidan telefon qildim. Nima boshida o'zingiz tanishtirdingiz? Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana sizlar bilan 3 haftalik kursimizning imtihonida ko'rishib turibmiz. Bizning mehmonimiz Alisher Rustamov, Nodirbek Abdunabiyev. Bugun biz ishtirokchilarni imtihon qilamiz. Kursimizni qanday bitirdi? Savollar beramiz va mijoz sifatida ular bilan suhbat qilamiz va birinchi o'rinni olgan ishtirokchiga mana to'lagan pulini 100% qaytar beramiz. Ko'ramiz. Kim bugun birinchi o'rin olar ekan va xolis mana jurilarni hay'at a'zolari sifatida Alisher Rustamovni chaqirdik. Xush kelibsiz. Xudo xolisa yordam berasiz bizga, yigitlarimizga yaxshilab bir baholab berasiz. Vaholmasan? Rahmat kattakon, Islombek, juda xursand bo'ldik bizni chaqirganingizdan. Shunaqangi zo'r bitta sovg'a ham tayyorlaganingizdan. To'g'risi bu noyob bir taklif bo'lsa kerak. Ya'ni haqiqatdan o'qigan, harakat qilgan odam, demak, rag'batlantirish ham osil bo'lar ekan. Ya'ni mana shunday zo'r sovg'a tashkil qilganingizdan men o'zim ham ancha xursand bo'lib ketdim. Rahmat, rahmat. Demak, do'stlar, biz boshladik. Birinchi ishtirokchimiz sekin kirib keladi. Yashang. Keling. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Sevarak, keling. Marhamat. Yaxshi kelibsiz. Charchamasizmi? Rahmat. Xudo tilar. Qalay tayyorgarchiliklar? Yaxshi. Yaxshimi? O'zingizni tanishtiring. Ismi, familiyasi, qayerdan ishlaysiz, qanaqa qilib kelib qolasiz bizani kursimizga? Ismim Sevara Pulatova, 18 yoshdaman. Garet akademiya o'quv markazining menejeri bo'laman. Centriliga direktorimizdan maslahatlar orqali keldik. Direktorimizni topdilar, shu boringlar o'qib ko'ringlar dedilar. Endi gelma-gel, bitta-bitta kelib o'qib olamiz. Yaxshi, gapiraman. Bugun yutug'ingizni olib ketasizmi, mana bo'lsa? Xudo xolisa. Xudo xolisa, tayyorlamizmi? Ha. Yaxshi, ha, tashqari boshqa gap aytasizmi? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, Nodirbek. Savolingiz bo'lsa, kursimizdan nimani oldingiz umuman olganda? Bir ikki og'iz so'z bilan. Sizda eng esda qoladigan joylar, momentlar. Kursdan eng kerakligi klient bilan gaplashish, qanday to'g'ri gaplashish kerakligini oldik va undan tashqari hozirgi paytgacha shu bir oy mobaynida bizni sotuvlarimizdan oshirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Oshdimi sotuvlar? Sotuvlarimiz oshdi. Raqamlarni aytsangiz? 40%ga o'quvchilarni olib qolish, aktivirovati qilish endi bizani anonimda bo'ldi. Yashang, zo'r. Ya'ni aytmoqchisizki, bizdan o'rgangan texnikalaringizni amalda qo'llaganingizda 40%ga natijaga erishdingiz. Ochdi. Gap yo'q. Gap yo'q, yashang. Akamizni tanisizmi? Yo'q. Alisher aka Rustamov, servis bo'yicha O'zbekistonda yetuk mutaxassis. Treninglar o'tadilar, kurslar o'tadilar, mahorat darslari o'tadilar. Albatta obuna bo'lib qoling. Bugun xolis juri sifatida Alisher akani taklif qildik. Umumiy savollar beradilar, sotuvga, servisga tegishli. Bu mavzularimiz o'tmagan bo'lishi mumkin, lekin siz mantiqiy fikrlashingiz qanaqa bo'lishi uchun bir savol javob qilamiz. Bu ham bahoga kiradi va xudo xolisa yutsiz. Shu siz. Alisher aka savollar bo'lsa bemalol. Ma'qul. Rahmat. Xo'p, savollarim juda oddiy bo'ladi. Biron bir mijozingiz, ya'ni o'quvchilarga aslida sizga asosan shularni ota-onasi telefon qildi, sizga shikoyat qilyapti. Qanaqa yo'l tutasiz? Shikoyat qilyapti v plani obuchenie yoki o'qituvchidan. Birinchi o'chiritda qaysi o'quvchini ota-onasiligini aniqlashga harakat qilaman. Keling, jivoy qilib ko'ramiz shuni. Ha. Ketdi. Zvonok bo'ladi, telefonni ko'tarasiz, xuddi o'qitilgandek. Jiling-jiling-jiling. Halo, assalomu alaykum. Garet akademiya o'quv markazida ishlayman. Kim bu o'zi? Ismim Sevara, o'quv markazining menejeri bo'laman. Nima ismingizni boshlab tanishtirmaysiz? Siz ismingizni bilsam bo'ladimi?
Nima qilasiz mani ismimni? Birinchi o'zingizni tanishtiring. Ismim Sevara, o'quv markazining mana. Menga qarang, endicha eshiting. Mana bolam sizda o'qiydi. Shuncha pul to'ladik, rezultat bo'lmayapti. Nima bu? Shuncha pulni biz ispirvoyamizmi? Qaysi o'quvchini otaligisi bilsam bo'ladimi? Farzandingiz ismini. Javohirov Shokirjon. Shokirjon. Xo'p. Shokirjon haqiqatan bizning o'quv markazimizga keladilar. Miss Mukasni yoki boshqa o'qituvchimizni mayli gruppalarida darslar o'tish metodikamizni hammaga bir xil. Qaysidir o'quvchini nimadir bilan vnimaniya bilan obdelayti qilib yoki unaqa tutmaymiz. O'tish metodikamizni va programmamizni bir xil tuzilgan. Har bir o'quvchiga yondashib qiyin bo'layotgan paytlarda aldi gruppalarda shu qaysidir aspektda qiynalayotgan bo'lishda har biri bilan alohida shug'ullanishga harakat qilamiz. Siz qaysi ma'noda shu norozi bo'lsiz yoki nima tushunarsiz bo'layotgan ekan javohirga? Ya shuncha pul to'ladik, rezultat ko'rmayapman. Javohir, unda sentrga kelsinlar, mana oldimga kelsinlar, men qaysi aspektlar bo'yicha qiynalayotganlarini aniqlashtirib o'qituvchilarimiz, akademik supportlarimiz bor. Kursga kelishdan oldin aytilgan, ular akademik supportlar bilan shug'ullangan bo'lsalar kerak, bemalol kelib, yana qo'shimcha darslar olib, o'qisalar bo'ladi. Bu mutlaqo bepul, hammasi shu o'quv kursimizni stoimistiga kiradi. Juda zo'r. Yana qarang, yana bitta savol. Necha pul turadi kurslaringiz? Kurslarimiz qaysi kursga qiziqasiz? General English yoki IELTS kursi? IELTS necha pul turadi? IELTS kursimiz haftada 3 marta 1,5 soatdan bo'ladi. Umumiy bir oyda 12-dan 13 ta darsga to'g'ri keladi. Oylik aplatani ichiga har yakshanba kuni bo'ladigan eventlarimiz bu Movie Day, Speaking Club, Mr. Gara tomonidan beriladigan treninglar, undan tashqari boshqa centrlarda pulli bo'lgan mock examinlar, daftar kitob va barcha materiallar kiradi. Aplatamizni 690 ming so'm. 690 ming so'm yiligami, oyligami? Oylik aplata 690 ming so'm. Qancha o'qiydi? IELTS kursimiz full kurs 4 oy mobaynida davom etadi. Endi u o'zligiga qarab, masalan, agar undan tashqari yana vaqtligi bo'lsa, shunda jami 2,400 bo'ladi. Yo'q, undan oshadi. Qancha bo'ladi? 2 million 932 720. Хорошо. Namcha qimmat? To'g'ri, kursimiz sizga qimmat bo'lishi mumkin, lekin shu stoimistiga nimalar kirishini aytib o'taman sizga. Kursimizning stoimistiga tekin mock examinlar kiradi. Mock examinlar har 2 hafta olinadi o'quvchilardan. Endi mock examin nimaga yordam beradi? Qaysi aspektdan qiynalayotganini bilib o'tamiz. Undan tashqari nimada qiyinchilik bo'layotganlarini bilib, yana darslardan tashqari o'quvchilar bilan shug'ullanishimiz uchun kerak bo'ladi. Beriladigan kitoblarimiz, kitobimiz Mr. Garat tomonidan razrabotini kitob, Mr. Garat o'zlari pichata chiqarganlar, ularning izdatchilari bo'yicha ishlab chiqarilgan kitob bo'ladi. O'qitish metodikalarimiz va barcha shu beriladigan, undan tashqari kitoblarimizdan tashqari beriladigan materiallar kiradi o'yinchiga. Undan tashqari boshqa o'quv markazlaridan bizani ajralib turadigan tomonimiz, bizda gruppaga bitta o'qituvchi emas, 3 ta o'qituvchi bo'ladi. Bu head teacher, main teacher va academic support teacher bo'ladi. Head teacher shu непосредственно мистер Гарат. Ular shu ekzamenlarni oladilar, o'quvchilarni sapo-sapo qiladilar. Stop, mister Gayrat deyapsizmi? Xo'p. Mr. Gayrat va main teacher shu o'quvchilar bilan shug'ullanadigan Gayrat ismlari, to'g'ri? Ha. Xo'p, ma'qul. Shug'ullanadigan o'qituvchimiz shu haftada 3 marta 1,5 soatdan dars beradigan o'qituvchi, main teacher va academic support teacher bu darsdan tashqari shug'ullansalar bo'ladi yoki-da tushmagan temalarini bo'ladi, shunaqa narsalarni bemalol kelib, darsdan keyin o'sha o'qituvchilarimiz bilan ham shug'ullanishsa bo'ladi. Juda zo'r. Bravo. Nima ham bo'lishini aytasiz. Zo'r. Bravo. Malajets. To'liq informatsiya beramiz. Zo'r. Unda men o'ylab ko'raman. Rahmat. Deb qoldim jasad. Shu joyizga. To'g'rimi bo'lishi mumkin? Bo'ladi, albatta. Ko'pda rahmat o'ylab ko'raman. Xolasamiz. Xo'p, Islombek aka o'ylab ko'ring, o'ylab ko'ring. To'g'ri, o'ylab ko'rishingiz shu joyda kerak. Masalan, bo'lardim. Kerak bo'ladi. Lekin keling, men sizga bizani ochiq darsimizga yozib ko'raman. Siz ko'ring, bizani o'qishimizdan atmosferasini, o'tish metodikamizni o'zi sizga yoqadimi, ma'qul keladimi bu narsa? Probni darslarimiz mutlaqo ekan. Kelib, o'zingiz o'qituvchingiz, o'zingiz guruhingiz topgunizgacha bemalol kelib,
o'zingizga ma'qul bo'lgan guruhni tanlab, keyin o'qishni davom ettirsangiz bo'ladi. Xo'p, rahmat. Ko'rishamiz. Xayr. Qani Telegram? Ay, Telegram. Islombek, shu nomerda Telegram. Telegramni qaradingiz. Yaxshi, molodets. Zo'r. Jiuk nima ekan? Jiuk SMM formulasi, jalb qilish, ishlash. Ishlash. U ushlab qolish, qaytarish. Kimni jalb qilish, kimni ushlab qolish, kimni ishlash tushunarsiz. Klient shu aytingda mijozni jalb qilish, mijoz bilan ishlash. Nechta xonim bor ekan mijoz bilan ishlashda? To'g'ri, shu jalb qilish. Mijozlar bilan ishlashda nechta xonim bor? Murojaatlarga tez reaksiya qilish, rostgo'y bo'lish, ishni vaqtida bajarish. Yashang, molodets. Kirish qo'ng'iroq formulasi nima ekan? Tepek. Nima degani? T tanishuv, E ehtiyojni aniqlash, P prezentatsiya, e'tiroz bilan ishlash va kelishuv. Kelishuv nima kerak bizga? Kelishuv klient rostdan qolish yoki qolmasligini aniqlab olishimiz uchun. Yashang, agar kelishuv qilmasak nima bo'ladi? Kelishuv qilmasak klient vaziyat bo'ladi. Yashang, molodets. Bravo. Yaxshi. Sevara Pulatova edi, 18 yoshida ikkita universitetni bitirishga ulgurganlar. Bakalavrni odatda 18 yoshda odamlar ingliz tilini bilmaydi. Ikkita universitetni qaysi universitetni bitirgansiz? MGU bilan FPU'ni. Bravo. Nima FPU nima? Moskovskiy finansovo-promishlenniy universitet. Nima uchun MGU uchun? MGU Moskovskiy государственный universitet. Qaysi fakultet? МГУ-да международные экономические отношения, МФПУ-да менеджмент по управлению ресторанного и гостиничного бизнеса. Ну, я сам шагу тушит был, как? Да, халис. Я сам, мама, сызы бахали с тахмина, кем вы шлакшин чакрасыз? Ассаламу алейкум, меня номер бар, мана с вами Муслима, Нуран Групп компаниясын сату полу менеджерыма. Фамилия зиндеда? Ниязова. Ниязова. Нуран Групп номер шоу Құрылыш компаниясы. Нұра құрылысын асына? Архитектура, ішкі тачқы дизайн, ипат құрылыш ремонт. Әшін. Әлішерекен танысыз мұ? Таныс болдым. Әлішерек Рустамов. Өзбекистанда бизнес мұрабей дейміз мұ? Бизнес консультант. Айран сервис бойынша. Махарат дарсларыян бар. Біз ішіміз бұрымызге жүдейім. Bog'liq. Men call-centerda gaplashib o'rgatsam, bular servis, ya'ni mijozga shikoyat bildirganda, e'tiroz bildirganda chiroyli servis ko'rsatib, ularni kutib olish bo'yicha mutaxassis Alisher Rustamov ekspert deb Instagramga kirib, obuna bo'lasiz. Obuna bo'lmasangiz, bahoyingizga. Qanchaga xursandman. Rahmat. Nodirbek, Alisher aka va men sizni imtihon qilamiz. Maksimalni sizni bor o'rgangan bilimlaringizni aniqlab olishga harakat qilamiz. Qanchalik kursimiz foydali bo'libdi. Nodir aka, Musayma, aynan o'rganganlaringiz ichida eng sizga yoqqan, esda qolgan ikkita nimani aytib bersangiz? Kirish chiqish qo'ng'iroqlar. Kirish chiqish qo'ng'iroqlari. Aynan siz asosan mashinalar bilan ishlaysizmi kirish chiqish qo'ng'iroqlari? Aha. Asosan mashina. Aha. Qaysi momentda aynan nima deysiz, sizga foydali bo'ldi deb hisoblaysiz? Kirish chiqish qo'ng'iroqlari. Boshda salomlashish va keyin kelishuv. Ko'proq mashina tushunarli bo'ldi, foyda beradigan. Уже foydalanib ham ko'rdingiz, to'g'rimi? Mijozlar bilan qo'lladingiz. O'zgarish bo'ldimi? O'zgarish bo'ldi. Qanaqa edi formulasi? Kirish chiqish. Kirish qo'ng'irog'i tepak, chiqish qo'ng'irog'i chiqish qo'ng'irog'ini ket, tespek. Tespek. Bu so'q. Tespek. Shunaqa formula asosida o'rgatamiz, Alisher aka, nimadan? Abbreviatura. Abbreviatura so'zi. Nimaga desangiz, u qilish kerak, bu qilish kerak, eslab qolish qiyin bo'ladi. Mana shunaqa tepek qilib qo'ysak, tushunadi. Men hattoki hazil qizimga hazil qilib aytaman, birinchi tepaslab. Keyin kastlik. Bravo. Bravo. Alisher aka, ham savollar bor sizga bir-ikkita. Shunga marhamat. Telefon qilib ko'ringchi. Jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling. Sizga masalan, любой informatsiya bermoqchisiz, men zaifga qoldirganman, nimadir bo'yicha. Chiqish qo'ng'iroq. Ket juvoy bo'lishingiz kerak. Jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling-jiling. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo. Sizmisiz? Alisher. Men bilaman shu ismingizni. Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo.
Allo, assalomu alaykum, Alisher aka. Ha, labbay. Men Nuran Group kompaniyasidan telefon qilayotgan edim sizga. Saytimiz orqali qiziqish bildirib, raqamingizni qoldirgan ekansiz. Shunaqa, shunaqa. Aha, men ismim Muslima, Nuran Group kompaniyasining menejeri bo'laman. Bizga sizga ikkita savolim bor edi. Qurilish qildirmoqchimisiz, yo remont qildirmoqchimisiz? O'sha yerda yozib qo'ygan edim, qurilish ham remontdan qildirmoqchi edim, podключda. Aha, juda ham yaxshi. Qachonlarga mo'ljal qo'yasiz? Obyektingiz qayerda joylashgan? Xonobodda joylashgan. Xonobodda. Aha, necha sotuv? 8 sotuv. 8 sotuv. Aha, qanaqa qurilish qildirmoqchisiz o'tki? Shaxsiy uy. Aha, juda ham yaxshi. Necha tosh qildirmoqchisiz? Necha xona mo'ljal qo'yasiz? Endi el qatori shuncha tashli qildiraman. Aha. Liftlar bilan bo'lsa. Juda ham yaxshi. Fikringizga qo'shilaman. Juda ham chiroyli tanlov qilibsiz. Qanaqa usulda qilib remont qildirmoqchisiz? Qanaqa usullar qurilish qildirmoqchisiz? Endi bularni anaqa nima deydi, hali apredelitsiya qilmadim. Tushunarli. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, men sizga Nurang. Hozir to'xtab turing. Anaqa hokimiyatga kirib ketyapti-dimda. Sal keyinroq anaqa gaplashsa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Qachonlarga vaqtingiz bo'ladi? Siz obyektlarga vaqtingiz bo'ladimi? Yo'q. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, men sizga soat 5 ta telefon qilaman, bo'ladi sizga? Yo'q, bo'lmaydi. Qachon vaqtingiz bo'ladi? Bilmayman. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, sherika, mana shu nomerda Telegramingiz bor-a? Bor. Telegramingiz bo'lsa, men sizga Nuran Group kompaniyasining kanalini tashlab beraman. U yerda biz ana qilgan ishlarimizdan undan bir qismini qo'yib boramiz, kirib ko'rsangiz, sizga yana qisqacha ma'lumot bo'ladi. Zo'r, malades. Yaxshi. Yaxshi. Endi tasavvur qiling, xuddi shunaqa bo'pti, xo'p, gapir beringchi, nima ish qilgansiz? Qoldi prezentatsiya qolsiz. Nima ish qilgansiz? Qayerda ish? Qanaqa? Magic Galaxy, Manor Hotel i O'zbek Innovastroykasi. Ishonsa bo'ladimi? Mashina emasmisiz? Albatta, ishonsa bo'ladi, hammasi shartnoma asosida bo'ladi, qonuniy bo'ladi, har taraflama. Shuna mashina emasmisiz shunda? Yo'q, yo'q, yo'q. Tasirasi. Nima deganman, mashina emasmisiz deganda nima javob berish kerak? Sizga e'tiroz bildirilyapti, e'tiroz ustida ishlang. Mashinik masala. Nima deb aytdim? Shubha bilan qarayaptim, mijoz. Siz baribir ishonmaysiz, to'g'ri ma'nosini aka? Yo'q, biz ishonamiz. Hech bo'lmasa boshlash kerak hozirgi paytda. To'g'ri, tushunaman. Hozirgi paytda bunaqa kompaniyalar ko'payib ketgan, bunaqa odamlar ko'payib ketgan, lekin bundan mustasno bizning kompaniyamiz. Mustasno desangiz ham yana yolg'onchilar bor. Biroq aytasizki, tushunaman. Bunaqa kompaniya ko'payib ketdi, hozir shaharda mashinalar ko'payib ketdi. Bizga keladigan bo'lsa, ikkita narsa aytishim mumkin. Turib, sekin asoslashib o'tishingiz mumkin. Mashinalar emasmisizlar mavoda? Yo'q. Kechirib o'tirib ketdim. Yo'q, yo'q, ish mumkin emas. Yo'q, ish kerak. Bahslashgan bo'lib qolasiz, yo'qmasa mijoz bilan. Shu yerda men bo'lib ko'raman, rahmat. Xo'p, mashina nomerda Telegramingiz bor, assalomu alaykum. Bor, bor. Mashina nomerda Telegramingiz bo'lsa, men sizga Nuran Group kompaniyasining kanalini tashlab beraman. Kirib ko'rsangiz, u yerda faqat o'zimiz qilgan ishlarimizni qo'yib boramiz. U yerda o'zimizning direktorimiz Anvar Latipov ham ko'rsatib beradi, qilgan ishlarimizni videoga tortib bergan. Kim Anvar Latipov? Kompaniyamizning direktori Anvar Latipov. Bo'pti, rahmat. Aha, salomat bo'ling, kuningiz xayrli bo'lsin, assalomu alaykum. Rahmat, zo'r. Nima qilish kerak telefonda? Mijoz bilan gaplashganingizda bo'pti, keyingi qadamga kelishib olishdik. Keyingi qadam nima bo'ladi? Ustalarimizni borib jo'natsak, obyektingizni ko'rsatsa, shunga qarab biz taklif beramiz, shunday taklif. Qanaqa remont qilmoqchisiz? Siz odam tasavvuri yo'q. Siz aytasizki, remontlar uch xil tur bor. Eng ommalashgani bu nima? Klassik, qayta. Siz keyin shunga qarab dedi. Qiziqtirib olish kerak. Qiziqtira olmaganingiz uchun men hokimiyatga kirib ketaman dedim. To'g'rimi? Yashang. Mana bu taxminan siz bilmaysiz. Baholaringiz biz hozir jamoa bilan ozgina nima qila olamiz, muhokama qila olamiz, keyin natijalarni. Bitta savolim bor edi. Mijozni sotuvdan nima qaytarib turadi? Ona qilib turadi. Kelyapti, lekin u sota olmayapti. Qo'rquvlarimi, mijozni qo'rquvlari? Mijozni qo'rquvlari bo'lishi mumkin. Qo'rquvlari 5 ta. Bularga kiradi aldanib qolmaslik, vaqt yo'qotish i bilimsizlik i noto'g'ri tanlov i mahsulotni bilmaslik. Uni aytdik. Nima bor, Hindistonda yurganda 11,400 dollar 40 minutda ketkazgan odam kim edi? Qaysi darajaga tushadi? Aldanib qolish. Yo'q. Misol uchun Alisher aka uchun 2 yillik 300 mingga qo'yilolmaydilar.
Qurur. Hech bunga ko'nmay olmadim. Yo'q. Shoshilish. Daraja deb degan so'z aytdim. Daraja ikkinchi ma'nosi nima? Status. Status daraja. Odam statusiga mos bo'lmagan xaridlar qilishdan qo'rqib turadi. Kimdir ustani chaqirib, o'zi Bodomzorga, Dombrobodga va o'zi qurilish materiallarini olishi mumkin. Ular shirkatlarga patrulish menga qilib, mana vaqtim yo'q dedi. O'zing olasan, mana pul, mana kim dedi. Sizlar shunaqa statusli odamlar bilan ishlaysizlar, to'g'rimi? Yaxshi. Rahmat. Tayyormisiz? O'zlarini tanishtirib mandilar, qatti kompaniyalardan ismlari kim? Ismim Burohan Soyibov. Xonadon mebel kompaniyasi sotuv menejeri bo'laman. Bu sohada sohaga kirganimga ozgina bo'ldi. Soyibov dedingizmi? Soyibov Ibrohim. Xonadon mebel. Xonadon mebel kompaniyasi. Novostroykami yo mebel? Mebel. Ha, mebel bilan shug'ullanasizlar. Ha, uylarga mebel qilasizlar. Yashaydi, zo'r gap yo'q. Nodirbek. Xo'p, yana bir marta kelgan bo'larmidingiz bizani kursimizga? Ko'rib berasiz. Albatta. Nimaga yaxshi o'rganmadingizmi? Yo'q, gap. Gap bunda emas. Nimaga kelgan bo'lardim? Yana ham o'zimni o'tgan mavzularni yana ham chuqurlashtirishga kelgan bo'lardim. Demak, afsuslanmaysiz. Afsuslanishim. Kim tavsiya berdi sizga? O'zingiz qiziqib keldingizmi? Yo'q, istamagan, o'zi oldindan tanirdim. Oldindan tanirdingiz, kuzatuvchi. Oldindan tanirdim, kuzatib yurgan odam. O'qitlari ham katta bo'lganiga. Aha. Qiziqib keldingiz. Tavsiya berasiz. Boshqalarga beraman. Aynan nima jihatlari bilan sizda taassurot qoldirdilar? Aynan nima jihatlari bilan? Anaqaga bog'laysiz? Bergan bilimlariga, ko'rinishlari, sochlari, fikr bizga qiziqmas. Aynan nima jihatlari desangiz, bergan bilimlari masalan. Bergan bilimlari boshqacha uslubda bo'ldi, yaxshi uslubda e'tiqod berdilar bizga, informatsiyalarni hammasini. Keyin katta biznes trenerlarda anaqa tahsil olganlari shu ham katta o'qit bo'ldi. Tushunarli. Eng yoqtirgan mavzuingiz qaysi bo'ldi? Mazaqib o'zlashtirganingiz, tushunib o'rganganingiz. Men yoqtirganim shu chiqish qo'ng'iroq. Chiqish qo'ng'irog'i. Aynan. Qanaqa ekan formulasi? CPEC formulasi bo'yicha qo'llanadi. Ya'ni tanishuv, savol, ehtiyoj, programmalashtirish, ya'ni shu prezentatsiya, o'zini mahsulotini prezentatsiya qilish. Malayiz. Keyin e'tiroz, kelishuv. Kelishuv, malayiz. Mijozimda demak, e'tirozlarga sababchi bo'luvchi qanaqadir omillar bor. Aha. O'shalarni sanab bersangiz, nechtasini bilasiz? Mijozlarni nima narsa e'tiroziga sabab bo'ladi? Mahsulot haqida kam ma'lumotga ega bo'lsa yoki ishonchlimi, ishonchsizmi, shunisidan anaqa shubhalansa, o'shani e'tiroz paydo bo'ladi. Bu e'tiroz yopish uchun shu anaqa mahsulotimiz haqida prezentatsiya qilinadi. Va yetkazib beriladi. Yaxshi to'g'ri tarzda yetkazib berilsa, mahsulotda anaqasini qiymatini oshiramiz. Rahmat. Alisher akaning savollari bor sizga. Mavzudan tashqari bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Avvalo kelsa ishlashini ko'ramiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Xo'p, sohangiz bo'yicha siz chiquvchi qo'ng'iroqlar ham qilasiz, to'g'rimi? Chiquvchi qo'ng'iroqlar. Kimlar u odamlar? Qiladigan odamlaringiz, telefon qiladigan odamlaringiz. Xo'p, bizda auditoriya har xil bo'linadi, auditoriya. Xo'p, ya'ni to'y qilayotganlar bor. Yangi uyga ko'chib o'tganlar bor, ya'ni yoshi sal kattaroqlar uje adelning chiqib, yangi yana qotganlar. Keyin yangi oilalar, yosh oilalar bor. Ma'qul. Xo'p, hammasi shular qayerdan chiqadi? Ijtimoiy tarmoqlardanmi? Asosan bizda ijtimoiy tarmoqlar, lead orqali bo'lib chiqadi. Sizga chiqdi, sizga raqamlarini kim beradi? Bizda o'zimizdan anaqamiz bor. SM. Ha, SM mutaxassislarimiz bor. Shuni sizga raqamni berishadi. Xo'p, telefon qila olasizmi? Poyiz uverinlik qilasizlar. Kep, menga telefon qilasiz. Jiling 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 jiling. Alo. Alisher aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kim bu? Xonadon mebel kompaniyasidan telefon qilyapman. Nima boshida o'zingizni tanishtirmaysiz? Xonadon mebel kompaniyasidan Ibrohim Soyibovman. Ibrohim Soyibovman. Siz bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qoldirgan ekansiz.
Nima bo'yicha? Nima bo'yicha? Nima xohlayotsiz? Yo, hozir hajalayapman. Yo, sizdan qarang, hajal. Bu mana emasmi? Bu mijoz. Shunaqa mijozlar bo'lib turadi. Yo, bor, bor mijoz. Mani o'zimda ham bo'ladi, kibrligi berilib ketganlar bo'ladi. Har xil bo'ladi. Bor, bor. No, endi ular bilan ishlash kerak. Pulimiz, nonimiz shu-ku. Mijoz biz uchun mijoz-da bu bitta saberatsiyaning obraz. Haligi nima deydi, buni alohida shaxs qilib qo'yishingiz kerak emas-da. Mijoz bu mijoz, uni har xil anaqalari bor, qirralari bor. To'g'ri. Qachondir yaxshi nastroyingda, qachondir yomon, shoshotgan, shoshotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz uspokoyitsizmi? Spokoyni ketdi boshida. Jiling-jiling-jiling. Alo. Alisher aka, assalomu alaykum. Ismim Ibrohim, xonadon va mulk kompaniyasidan telefon qo'yatdim. Esingizda bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qoldirgan ekansiz. Ha. Xo'p, eshitaman. Alisher aka, sizga savolim ikkita. Siz bizning mahsulotimiz haqida ma'lumot olmoqchimisiz yoki zamirga chaqirmoqchimisiz? Yo'q, ma'lumot beringlar, nech pul bo'ladi o'sha sarpa qotuvlikda hozir, mebel tomonida. Aha, juda ham zo'r. Stol kerak zalga. 12 ta stol. Qachonlarga qildirmoqchi edingiz o'zingiz? Yes, men birinchi narxini so'rab olaylik, shunga qarab yo'l tutamiz, hali necha pul bo'ladi? Narxiga keladigan bo'lsak, narxini hozir oldindan aytsak, sal noto'g'riroq bo'lib qoladi. Men uni boshqa joyga telefon qilaman. Menga primerni aytinglar, men rashot qilishim kerak-ku, necha pulga? Aha. Ha. O'zi qo'ysizlarmi stolni qilib yopsizlarmi? Stol qiladigan bo'lsangiz, bilasizlar narxini. To'g'rimi yoki qilmaysizlarmi? Albatta qilamiz. Ha. Stolimizdan narxiga keladigan bo'lsak, bitta stolimizni 60 dollardan boshlanyapti. Na, stoli o'zimi 60 dollar? Yo, o'tiradigan stol. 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 Xo'p, 12 ta stolli stol kerak menga. Xo'p, 12 tasi, menimcha, любой summani aytaring, bu narxini aytish noto'g'ri bo'ladi, telefonda narxini aytish. Qani aytib ko'ring. 1200 ga aylanadi. 1200 ga aylanadi. Xo'p, nimancha qimmat? Fikringizga qo'shilaman. Sizga hozir biroz qimmat tuyulishi mumkin. Kelaman sizga azgina mahsulotimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Bu stol to'g'ridan-to'g'ri Italiyadan olib kelinadi mahsulotlari. Va buni ichiga yetkazib berish anaqalarimizga kiradi, xizmatlarimizga kiradi. Bundan tashqari borib o'rnatib berish xizmatlarimizdan kiradi ichiga. Xo'p, va qaranglar, sizlar jahon ravon gapirasizlar, hech o'tki gapirasizlar, mashinlik emasmisizlar? Bizda odam qo'rqib qolganda, yana har xil televizorlar deb ko'r. Gapingizga qo'shilaman, hozir unaqa mebelchilar ham chiqib ketgan. Bizani ravon gapirishimiz sababi, bizani menejerlarimiz sotuv bo'yicha o'qishgan. Shu sababdan gapirish sababi shuni. Kompaniyangizni kimlarga mijoz xizmat ko'rsatganini, necha yildan beri faoliyat yuritishlarini aytsangiz, bu yerda shubha bo'lyapti. Siz shubhani yutib chiqishingiz kerak-da, o'zingizni oqlamang faqat. Ya'ni tushunaman, hozirgi paytda mashinniklar rostlanib ko'payib ketgan. Har bir sohada, shuningdek, har bir sohada o'z ishini ustalari ham bor. Aynan shuning uchun keling sizga ikkita fakt bersam. Shunaqa yo'l qilib ko'ringchi. O'zi sizlar ana mashinnik emasmisizlar? Juda ravon gapirasizlar deb bir fikringizga qo'shilaman. O'z hozir mashinniklar ko'payib ketgan. Bizani faoliyatimiz o'zi 8 yildan beri faoliyat olib boramiz. Shu mebel sohasi bo'yicha. Va undan tashqari biz faqat mebel tomonlama emas, boshqa tomonlama ham rivojlanamiz, ya'ni marketing, sotuv bo'yicha ham. Shuni hisobiga biz ravon gapirishimiz hisobi shundan ham iborat. Ma'qul, xo'p. Qachonlarga o'zi borsak bo'ladi zamirga? Bilmadim. Ertaga soat 11 larga borsak sizga qulay bo'ladimi? Yo'q. Xo'p, kunning ikkinchi qismicha, soat 2 larga obetadan keyin ma'qul bo'ladimi? Endi men ishimni soat 5 lardan keyin tugatamanda. Aha, bo'ldi, muammosi yo'q. Qo'ymasam, soat 4 larda xudo xohla sizga telefon qilib xabar berib qo'yamiz. Shundan keyin shu nomerda Telegramingiz bormi? Ha, bor. Bo'ldi, masalan, sizga Telegramdan yozib qo'yaman, lokatsiya tashlab bersangiz, xudo xohla sizga zamirga boshladi. Bo'ldi, ma'qul, xo'p, rahmat. Aha, Alisher aka, sog' bo'ling. Rahmat, xo'p, molodets. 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 Hayajoningiz rosa kuchayib ketdi. Endi hozir yaqinda turgan edi. Yashang, molodets.
har xil mijozlar bo'ladi. Alisher aka yaxshi ham bu beryapti. Endi sizga nima deydi? Qanaqa gap bor? Ruslar gapi bor. Trenirovkada qiyin bo'lsa, jangda oson bo'ladi. Hozir sizda trenirovka. Yo'q, bo'lmaydi bizda. Hammasi yaxshi-yaxshi odamlar tushadimi? Yo'q, tushadi. Ko'pchilik tushadi. Alisher aka to'g'ri shunda o'zingiz kuzatib yuradi Alisher akani. Kuzatib yuradingiz? Ha, shunday gap. Obunachilarmisiz? Ha. Malades. Shunday ishni jobanamiz. Yaxshi, zo'r. Rahmat, mana bu sizni demas, baholaringiz taqdimining. Biz uzoq o'yladik. Shunchalik imtihonga tayyorlanib kelganingizlar uchun rahmat. Kechasi bilan uxlamasdan imtihonga tayyorlanibsiz. Shunday ash ertalab uyg'ona olmay qoldinglar. Ha? Malades. Kechqurun bilan tayyorlanib turishadi. Ajoyib gap yo'q. Demak, imtihonimizni yakunlaganlarga nimalarni beramiz? Demak, yilning 2022-yilning eng faol ishtirokchi nominatsiyasida Alisher aka. Xo'p. Niyozova Muslima. O'rtaga turas, keling. Tabriklaymiz. Ishlaringizga rivoj baraka. 2022-yilning eng stress ko'tara oladigan nominatsiyasida, ha? Ha, stresslarni ko'tarib stol-stullarni zo'r hisoblab beradigan bitta akamiz bor ekanlar, yorvorar ekanlar, pastayanni qiyin-qiyin mijozlar bilan ishlab, asosan ularni mijozlar yangi uyga ko'chganlar. Shuningdek, kelin-kuyovlar bo'lishi mumkin ekan. Demak, Soipov Ibrohim. Tabriklaymiz. Keling. Yaxshi, kutib oldingiz. Muvaffaqiyatli bitirganingizdan xursandmiz biz. 2022-yilning eng faol va eng xushchaqchaq nominatsiyasida eng xushchaqchaq nominatsiyasi, shuningdek, anu nima deydi, o'quv markazlarini qirolichasi desa ham bo'ladi. Bir emas, ikkita universitetlarni ana ekstern bilan bitirib qo'yganlarmi, shunaqa odamlar ham bor ekan oramizda. Sevara Polatova. Tabriklaymiz. Keling. Yaxshi kayfiyat bilan, xudo xohlasa. Jivati vtinuli hammamiz. Yaqinroq turamiz, tabassum. Zo'r. Demak, va'da berganimizdek, birinchi o'rinniga biz beramiz va birinchi o'rinni biza hammamiz o'ylab juda bir uzoq nima qildik. Hammanglar g'olibsizlar aslida. Va shu pullari xudo xolisa nasib qilgan inson bu Sevara Polatova. Sevara Polatova, bravo. Bravo, bravo. Mana shu nimalar sizniki, to'liq sizniki. Endi buni hammanglar keringlar, o'qinglar, rostdan ham effektivni kurslar ekan. Aziz do'stlar, mana bizning ishtirokchimiz pullarini qaytib olyaptilar. To'liq qilgan to'lovlarini qaytib oldilar va bundan menimcha xursand. Do'stlaringiz mehmon qiling. Xudo xolisa yoki rahbaringizga qaytarib bering. Uni endi o'zingiz hal qilasiz, xudo xolisa. Ishlaringizga rivoj baraka. Sizdan yoqtirsin. Turchaga uchib ketmoqchilar, xudo xolisa yetadi degan umiddaman. Yashang. Assalomu alaykum do'stlar. Mana biz Islombek Ibrohimovning kursini yakunlash bosqichida mehmon bo'lib keldik. Nafaqat mehmon, balki hayat a'zosi ham bo'lib ishtirok etyapmiz. O'zi bitta narsani aytmoqchiman. Bilasizmi, ko'p kompaniyalarda muloqot to'g'ri o'ringa qo'yilmagan. Muloqot qilishni bilmaydigan kompaniya rivojlana olmaydi, chunki muloqotni biz mijoz bilan olib boramiz yoki potensial mijoz bilan. Aynan mana shu muammolarni yechib kelayotgan hozirgi paytdagi mutaxassis bu Islombek Ibrohimov bo'lib hisoblanyapti. Nimaga biz u bilan tanishmiz o'zi? Chunki biz ham servis yo'nalishida faoliyat olib boramiz, ya'ni kompaniyalarni ichiga borib, xodimlari bilan ishlab, rahbarlari, sotuv menejerlari, ana o'shalarni instrumentlar orqali mijozlar bilan samarali ishlashga yo'naltiramiz. Endi bugungi tadbirimizni o'zi ko'proq interaktiv ravishda o'tdi. Ishtirokchilar bilan qator testlar o'tkazdik. Trik, ya'ni nima deydi, jonli test ham bo'ldi. Masalan, mijozga qo'ng'iroq qil, qiyin mijoz bilan ishla, oson mijozi bilan ishla. Qanaqa qilib uni ismini bilib olasan? Qimmat deganda qanaqa reaksiya ko'rsatasan? Yoki sizlar mashinnikmisizlar deb qolsachi? Masalan, bo'lib qoladi, o'zingizni oqlayvergan sari siz cho'kib ketaverasiz. Aynan mana shu yo'llarni juda zo'r
o'rgatilgan ekan ularga bu qimmat, men o'ylab ko'raman, men ishonmayman, sizlar o'zi kimsizlar deydigan savollarga to'g'ri javob berishi aynan mana shu dargohda zo'r o'qitishar ekan. Va bitta plusi menga yoqqani, bu yerda agar kimdir o'z testini haligi 100% topshira olsa imtihonini, mana bu pullarni o'z joy pullar u printerdan chiqarilmagan, o'z printerdan chiqarilganga o'xshir ekanam desa bo'lar. O'z bizani pullar shunaqa bo'lib qolgan, lekin bu haqiqiy pul, haqiqiy pul. Ishtirokchilarning o'zi to'lagan pulni bular qaytarib olish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Bitta odam agar eng ko'p ball yig'sa, ekzamenlardan zo'r o'tsa, mana shunga zo'r motivatsiya qilib to'langan pulni qaytarib berilar ekan. Sizlarga ham do'stlar tavsiya etardim. To'g'risi, biznes egasi bo'lasizmi, biror bir kompaniyaning rahbarimisiz, sotuv bo'limida ishlaysizmi? Sotuv bo'limida ishlasangiz, rahbaringizga bu informatsiyani yetkazishingiz kerak. Aka, men o'qimoqchiman, men kompaniyani yuksaltirmoqchiman desangiz, siz har doim call centerda qolib ketmaysiz. Siz o'sha kompaniyada o'sha boshlig'i yordamchisi, ishongan odami bo'la olasiz. Faqatgina sizdan kerakli narsa bizga tomonga bitta qadam tashlash. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.